Men bayram arafasida narx-navolarni ko'tarib olmayman, zo'r ketayotgan ekan. Mana shu ko'rib turganman, yanimizda 1 million 200 ming sotishyapti. Ko'rsanglar bo'ladi, yo'llarga pastlab keladi. Yechiladigan qilingan, bu yoqda ham yechiladi. Ko'rsanglar bo'ladi, buni barbekyu go'shtlari, oddiy shashlik, katta shashlik, setkidan foydalanib, любой go'shtlarni pishirsanglar bo'ladi. Narxi atigi 850 ming so'm qilib beraman. Hech kim bunaqa narx qilib bera olmaydi. Ko'p joyda buni lekin qimmatroq sotishyapti. Ko'rsanglar bo'ladi. Давай, давай, шашлык, давай, давай.